Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Demak, siz bilan bugun o'tgan darsdagi ishimizni davom ettirgan holatda navbatdagi bosqichga o'tamiz, ya'ni naqshlarimizni, chizgan naqshlarimizni bo'yab chiqamiz. Demak, siz bilan biz o'tgan darsda o'sha milliy uslubda ishlangan islimi gullardan foydalanib ishlangan naqshni birgalikda chizib olgan edik. Demak, mana shu chizgan naqshimiz ayrim o'sha topshirilgan ishlarda ko'rdim. Mustaqil naqsh ishlashga harakat qilibsiz, lekin o'rganish uchun keling xuddi mana shu naqshni o'zidan boshlaymiz. Agar avval chizmagan bo'lsangiz, demak, chizib olib, ranglash bosqichida hozirgi biz quyida ko'rib o'tadigan qonun-qoidalar bo'yicha xuddi shuni bo'yab ko'rishingiz va tajribada o'zingiz uchun o'rganib olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, bu o'sha o'tgan darsda ishlagan naqshimiz. Keling, mana buni endi asta-sekin qadam-qadam bo'yaymiz. Xo'p, birinchi bosqichda nima ish qilamiz? Birinchi bosqichda biz, demak, eng asosiy fon, ya'ni orqa tomonlarni ranglashdan boshlaymiz. Orqa tomonlarni ranglashda nimalarga e'tibor qilishimiz kerak bo'ladi? Birinchi navbatda bu simmetriya qonun-qoidasi, ya'ni ko'rib turganingizdek, o'sha biz orqadagi bandning holatidan kelib chiqib turib, demak, ikki qismga bo'lib olishimiz mumkin, ya'ni bir-biriga ranglari aralashmaydigan ikki qismga, yuqori qism va quyi qismdagi yarim aylanalar shakliga ajratib olishimiz mumkin, ya'ni barglar orasidagi masofadan, bo'sh joydan kelib chiqib. Demak, buni ham o'sha naqshni qurish bosqichida ishlatgan simmetriya usulidan, simmetriyadan foydalangan holatda ranglarni ham simmetrik tarzda, demak, yuqori tomonga tekis qilib bir xil rangda, ikkinchi tomonga ikkinchi xil rangda, demak, ochroq qilib rang berishimiz mumkin bo'ladi. Endi bu yerda rangni tanlash har kimning o'ziga bog'liq, ya'ni chizayotgan naqshingizni kolorita qanaqa bo'lishini xohlasangiz, shunaqa ranglar, demak, uyg'unligidan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Aytaylik, o'sha qizil rangga yaqin, aytaylik, koloritda ish yaratmoqchi bo'lsangiz, qizil, sariq, zarg'aldoq ranglardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi, yoki bo'lmasa biroz sovuqroq ranglardan foydalanish kerak bo'lsa, aytaylik, shunaqa ko'k, yashil kabi ranglardan foydalanib, demak, fonni bo'yab olishingiz mumkin bo'ladi. Va o'sha naqshlarni bo'yashdagi eng muhim jihatlardan bittasi shundaki, bu yerda rangimiz tekis chiqishi uchun albatta o'sha bo'yog'imizga, ishlayotgan rangimizga biroz oq rang qo'shib ishlasak, ishimiz biroz tekisroq chiqadi. Demak, quyida siz bilan biz ana shuni naqshimizni ma'lum bir qismi uchun tajriba qilib ko'ramiz. Demak, birinchi rangimizni o'zini, demak, biroz tayyorlab olamiz. Demak, rangni o'zini olayotganda biroz quyuqroq olishga harakat qilasiz. Rang qancha suyuq bo'lsa, demak, shuncha unda, demak, har xil tus hosil bo'lish hosil bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun yaxshisi o'sha rangni biroz quyuqroq va albatta oq rang aralashtirgan holatda tayyorlab olamiz. Va eng asosiysi, bo'yash jarayonida shoshilmay, demak, o'sha ehtiyotkorlik bilan chizgan chiziqlarimiz bo'ylab yurgizib chiqamiz. Va o'sha e'tibor qarating, fonni bo'yash jarayonida barglar, gullar yoki bandlar, ya'ni o'sha novda sifatida qo'llagan har bitta chiziqlarimiz ochiq qolishi kerak. Faqatgina fonni o'zigagina rang berib chiqamiz. Bu yerda, demak, o'sha rangni tekis yurgizish, silliq yurgizish, har xil tuslarni paydo bo'lib qolmasligiga harakat qilish, demak, asosiy maqsad bo'lishi kerak. Va asosiysi, shoshilmang. Va soddaroq qilib aytganda, ishga qo'pollik bilan yondashmang. Demak, biz yuqori tomonga ajratib olgan joyimizni o'zini asta-sekinlik bilan ishlab chiqyapmiz. Demak, bu yerda o'sha moyqalam bilan ishlash jarayonida imkon qadar kichikroq joyga, imkon qadar kichikroq moyqalamlar bilan ishlab bersangiz, bo'shliqni qolmasligiga yordam bergan bo'lasiz.
Va agar bo'yash jarayonida biroz o'sha dog'lar paydo bo'lib qoladigan bo'lsa, o'sha moy qalam yordamida uni tekislab qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Şu yukarı kısmını hogan joyini ham boyab qo'yamiz. Demak, chiziq bo'ylab shoshilmay, ehtiyotkorlik bilan moy qalamning uchida harakat qilamiz. Agar sizda moy qalam bo'lmasa yoki o'sha suv bo'yoq, ya'ni akvarel bo'lmaydigan bo'lsa, demak rangli qalamlar yordamida ham buni bo'yashingiz yoki o'sha markerlar yordamida ham bo'yashingiz mumkin. Faqatgina e'tibor qarating, o'sha orqa fonni bo'yayotgan mahalda rang biroz qanaqa rang tanlashingizdan qat'i nazar, o'sha rangning ochroq tusi bo'lishi kerak. Ikkinchi navbatda, demak tekis, silliq o'rtada, demak och to'q tus paydo bo'lmagan holatda o'sha rang paydo bo'lishi kerak. Demak, ko'k rangni shu tarzda bergan bo'lsak, yashil rangni ham, ikkinchi fonni ham xuddi shu tarzda, demak, berib ishlab ketaverishimiz mumkin bo'ladi. Ana endi ikkinchi bosqich, asta-sekin mayda detallarga o'tishni boshlaymiz. Bu yerda, demak, ikkinchi bosqichda fondan ko'ra biroz hajmi kichikroq bo'lgan tasvirlar, bu yerda asosan barglar. Demak, ikkinchi e'tiborimizni barglarga qaratamiz va bo'yash jarayonida yana o'sha qonun-qoida, tekis silliq ishlash jarayoniga e'tibor qaratamiz, bir-biriga aralashib ketmaslik va o'sha ishlash jarayonida avval o'sha fonni bo'yab olganimizdan keyin biroz quritib, ana undan keyin, demak, barglarni rangini berishga harakat qilamiz, sababiki bu ranglarni bir-biriga aralashmasligiga olib keladi. Ana undan keyingi bosqichda qiladigan ishimiz o'sha asta-sekin gullarimizga ishlov berishni boshlaymiz, gullarimizga rang berishni boshlaymiz. Demak, bu yerdagi holatdan kelib chiqib, bizda ikki qavat gul bo'lgani uchun ikki qavat gulga ikki xil rang berishga harakat qildik va ishning oxirgi bosqichida oxirgi bosqichiga o'tishdan avval, demak, e'tibor bergan bo'lsangiz, barglarimiz va gullarimizga o'sha naqqoshlarning tilida aytganda taroq berdik. Taroq bu o'sha naqshni chiroyli chiqishiga va uni qandaydir odamga, demak, nafosat bag'ishlashiga yordam beradigan narsa bo'ladi. Demak, keling, ana shu taroqni birgalikda mashq qilib ko'ramiz. Birinchi, o'sha gullarga yoki o'sha barglarga taroq berishdan oldin avval mashq qilib ko'ring. Buning uchun bizga biroz o'sha uchi ingichka bo'lgan moy qalam kerak bo'ladi va moy qalam yordamida biz paydo qilish mumkin. Demak, avval rangni paydo qilib olamiz. Taroq odatda o'sha gulning yoki o'sha berayotgan rang berayotgan bargining rangiga qarab olinadi. Aytaylik, bizda bu yerda bargimiz zarg'aldoq rang bo'lgani uchun biz unga yaqinroq bo'lgan issiq rang, qizil rangda taroq berishga harakat qilamiz va taroqni hosil qilish uchun avval moy qalamning uchini bosib, keyin uni biroz qattiqroq bosamiz. Shunda bizda xuddi virgul sifat, demak, shakl paydo bo'ladi. Demak, avval uchi, ana undan keyin biroz qalinroq bosamiz va o'sha rangni biroz quyuqroq qilib tayyorlashga harakat qilavering. Mayli ko'kka yetmasa ham, o'zi umuman shakli biroz chiroyli chiqishi kerak bo'ladi. Demak, avval uchi, keyin biroz qalinroq bosamiz. Ya'ni o'sha ingliz tilida pressure deyiladi. Avval uchi bilan asta-sekinlik bilan, demak, bosim bersak, keyin oxiriga borgan sari qalinroq bosim beramiz. Bu, demak, sizda bir martada chiqib qolmaydi. Buni albatta mashq qilib ko'rishingiz kerak bo'ladi. Mashqsiz bunga erishish juda ham qiyin, sababki qo'llarni o'rgatish kerak. Agar moy qalam bo'lmasa, demak, buni ham aytib o'tganimdek, o'sha uchi ingichka bo'lgan bo'yash vositalaridan foydalanib hosil qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Endi ayrimlarda fikr tug'iladi, balki o'sha avval qalinroq bosib, keyin asta-sekin qo'yib yuborishsa ham bo'ladimi? Yo'q, bunda bo'lmaydi. Mana tajriba tariqasida ko'rib chiqishimiz mumkin. Demak, ishni keling avval o'sha qalin tomondan boshlashga harakat qilib ko'ramiz. Demak, birinchi umumiy chizig'i chizib olamiz, ya'ni taroqimizning umumiy yo'lini chizib olamiz. Va mana e'tibor bering, avval qalinroq, keyin ingichka. Avval qalinroq, keyin ingichka.
Bunda biraz o şu uçunu yokatış için o kolay bo'ladi. Şunun uçunu yaxşısı işini demek avval demek uçudan sonra kalınroq kılıp basış bilan kuruşumuz mümkün. Yani bir de ko'rib turganingizdek demek aksincha o'sha boyagi uslub bilan ishlaganimizda taroqlarimiz biroz ingichka ve biroz chiroyliroq chiqyapti. Sababiki o'sha birinchi qalami uchini bosgan mahalimizda ishimiz nisbatan uchliroq chiqadi. Aksincha ishlagan uslubga qaraganda. Demak shu tarzda biz taroqni paydo qilib olishimiz mümkün bo'ladi va ishimizning eng oxirgi bosqichida qiladigan ishimiz har bitta demak barglarimiz, bandlarimiz, gullarimizning chekkasiga demak hoshiya yurgizib, uni asta demak ajratib chiqamiz. Hoshiya yurgizishda demak asosiy e'tibor beradigan narsangiz bu nafislik, ingichkalik. Demak o'sha zamonaviy uslubdan foydalangan holatda siz oddiy o'sha gelovi ruchka orqali yoki shunga o'xshagan ingichka uchga ega bo'lgan ixtiyoriy demak rangdagi to'qroq rangdagi demak birorta vosita bilan ana shularning chetini yurgizib chiqishingiz mumkin bo'ladi va bizda o'sha naqshimiz oddiy o'sha islimi uslubida naqsh ishlangan naqsh ya'ni o'simlik simon uslubda ishlagan naqshimiz bizda hosil bo'ladi va albatta buni o'rganish uchun qayta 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 mashq qilib ko'ring va o'zingizni eng oxirgi yoki bo'lmasa eng yaxshi erishgan natijangizni topshiriq sifatida yuklab yuborishingiz mumkin bo'ladi. Buguncha shu, e'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.